Bugun men pensiya olayotgan yoki yaqinlari pensioner bo'lgan har bir inson uchun juda muhim mavzuni tushuntiraman. Gap oddiy imtiyoz haqida emas, balki ko'pchilik bilmay qolayotgan. Vaqtida murojaat qilmasa yo'qotishi mumkin bo'lgan davlat yordami tafsilotlari haqida ketadi. Bu ma'lumot sizning oilangiz byudjetiga, dori-darmon xarajatlariga, kommunal to'lovlarga va ijtimoiy yordam olish imkoniyatingizga bevosita ta'sir qilishi mumkin. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'ring. Chunki men kimlar murojaat qilishi kerak, kimlar shoshilmasa ham bo'ladi. Qaysi hujjatlar kerak va eng ko'p uchraydigan xatolar nimaligini oddiy tilda tushuntiraman. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling va videoga like bosing. Chunki bunday ma'lumotlar ko'pincha eng kerak paytda odamning qo'liga yetib bormaydi. Avval pensionerlar uchun davlat yordamini olish jarayoni ko'pchilik uchun chalkash edi. Odamlar qaysi idoraga borishni bilmasdi. Mahalla, pensiya jamg'armasi, ijtimoiy himoya bo'limi, bank yoki tibbiyot muassasasi orasida sarson bo'lib yurardi. Ayrim yordamlar faqat ariza bilan berilardi, ayrimlari avtomatik hisoblanardi, yana boshqalari esa oilaning daromadi. Yashash sharoiti yoki sog'lig'i bo'yicha alohida tekshiruvdan keyin tayinlanardi. Natijada bir xil holatdagi ikki pensionerning biri yordam olib, ikkinchisi umuman xabarsiz qolardi. Endi esa asosiy o'zgarish shundaki, pensionerlar bo'yicha ma'lumotlar ko'proq elektron bazalar orqali solishtirilmoqda. Ya'ni davlat organlari sizning pensiya miqdoringiz, oilaviy holatingiz, nogironlik guruhi, yolg'iz yashashingiz, uy-joyingiz, tibbiy ehtiyojingiz va boshqa ayrim ko'rsatkichlarni oldingiga qaraganda tezroq ko'ra oladi. Bu yaxshi tomoni. Chunki ayrim yordamlar uchun odamdan ortiqcha qog'oz talab qilinmasligi mumkin. Lekin xavfli tomoni ham bor. Agar bazada xato ma'lumot bo'lsa, masalan, siz aslida yolg'iz yashaysiz, lekin ro'yxatda boshqa qarindosh ham siz bilan yashayotgandek ko'rinsa, yordam rad etilishi yoki kamroq hisoblanishi mumkin. Men aynan mana shu joyga e'tibor qaratmoqchiman. Yangi tartib odamni avtomatik himoya qiladi deb o'ylab uyda jim o'tirib qolish to'g'ri emas. Davlat yordamining ayrim turlari haqiqatan ham avtomatik aniqlanishi mumkin. Lekin amalda ko'p hollarda ariza, tasdiqlovchi hujjat, mahalla davlatnomasi yoki tibbiy xulosa talab qilinadi. Shuning uchun pensionerning o'zi yoki farzandlari vaziyatni tekshirib huquq bor yo'qligini aniqlashi kerak. Eng avvalo, kimlar bu masaladan xavotir olishi kerakligini aytaman. Birinchi navbatda pensiyasi kam bo'lgan, yolg'iz yashaydigan, doimiy dori ichadigan nogironligi bor. Qaramog'ida boshqa odam bo'lgan yoki kommunal to'lovlari daromadiga nisbatan og'ir tushayotgan pensionerlar albatta o'z holatini qayta tekshirtirishi kerak. Chunki davlat yordami ko'pincha aynan ijtimoiy ehtiyoj darajasiga qarab belgilanadi. Masalan, bir onaxon oyiga 20 million 200 ming so'm pensiya oladi deylik. U yolg'iz yashaydi, har oy qon bosimi, yurak va qand kasalligi uchun taxminan 3,5 ming so'mlik dori oladi. Kommunal to'lovlar qishda 2,5 ming so'mgacha chiqadi. Oziq-ovqat, transport va boshqa xarajatlarni qo'shsak, uning pensiyasi yetmay qolishi aniq. Agar u o'z holatini mahalla va ijtimoiy himoya organlariga to'g'ri yetkazsa, unga moddiy yordam, dori-darmon bo'yicha ko'mak yoki boshqa ijtimoiy xizmatlar tavsiya etilishi mumkin. Lekin u men baribir hech narsa ola olmayman deb murojaat qilmasa, tizim uning haqiqiy xarajatlarini bilmasligi mumkin. Ikkinchi misol, ota 68 yoshda pensiya oladi, lekin u o'g'lining uyida ro'yxatda turadi. O'g'li boshqa viloyatda ishlaydi. Kelini va nabiralari alohida yashaydi. Amalda ota yolg'iz, lekin hujjatda katta oila bilan bir manzilda ko'rinadi. Bunday holatda idora siz yolg'iz emassiz, oilangiz bor deb xulosa qilishi mumkin. Men bunday vaziyatlarda ro'yxatdagi ma'lumot bilan real yashash holati bir-biriga mos kelishini tekshirishni tavsiya qilaman. Agar odam haqiqatan yolg'iz yashayotgan bo'lsa, buni mahalla orqali dalolatnoma bilan tasdiqlash, qo'shnilar ko'rsatmasi, yashash joyi bo'yicha ma'lumot va boshqa hujjatlar bilan aniqlashtirish kerak bo'ladi. Uchinchi misol, er-xotin pensioner, 20 million 800 ming so'm, ayol 20 million 400 ming so'm pensiya oladi. Bir qarashda umumiy daromad 3 million 200 ming so'm bo'lib, yordamga ehtiyoj yo'qdek ko'rinadi. Lekin og'ir operatsiyadan chiqqan, oyiga 700 ming so'm dori va tekshiruvga ketadi. Ayolning ham ko'rish qobiliyati pasaygan, muntazam ko'z tomchilari oladi. Demak, faqat pensiya miqdoriga qarab xulosa chiqarish har doim ham adolatli emas. Shuning uchun tibbiy xarajatlar
nogironlik parvarishga ehtiyoj. Uy sharoiti kabi omillar muhim. Kimlar unchalik xavotir olmasligi mumkin? Agar pensionerning daromadi barqaror, farzandlari bilan birga yashaydi. Uy-joy sharoiti yaxshi. Tibbiy xarajatlari katta emas va ilgari ham ijtimoiy yordamga ehtiyoj bo'lmagan bo'lsa, u shoshilinch murojaat qilmasligi mumkin. Lekin baribir ma'lumotlarni tekshirib qo'yish zarar qilmaydi. Chunki ayrim imtiyozlar daromadga emas, yoshga, nogironlik holatiga, urush yoki mehnat faxriysi maqomiga, yolg'iz keksalik holatiga yoki hududiy dasturlarga bog'liq bo'lishi mumkin. Yana bir muhim tafsilot bor. Davlat yordami deganda faqat pul berilishi tushunilmasligi kerak. Ko'pchilik menga nafaqa qo'shib berishadimi deb o'ylaydi. Aslida yordam turlari turlicha bo'lishi mumkin. Moddiy yordam oziq-ovqat mahsulotlari, dori-darmon bilan ta'minlash, tibbiy tekshiruvga yo'llanma, reabilitatsiya vositalari, uyda ijtimoiy xizmat, parvarish, kommunal to'lovlar bo'yicha yengillik, sanatoriyga yo'llanma yoki boshqa shakldagi ko'mak bo'lishi ehtimol. Shuning uchun menga pul berishmadi. Demak, yordam yo'q degan xulosa noto'g'ri. Men ko'p uchratadigan xato shuki, odamlar faqat qo'shnisidan eshitgan gapga ishonadi. Qo'shnisi menga berishmadi, senga ham berishmaydi desa, pensioner umidini uzadi. Lekin har bir ish alohida ko'riladi. Bir odamning uyida ishlaydigan farzandi ro'yxatda bo'lishi mumkin. Boshqa odam esa yolg'iz yashashi mumkin. Birining nomida avtomobil bo'lishi mumkin. Boshqasining esa umuman mulki yo'q. Birining pensiyasi yuqoriroq, lekin tibbiy xarajati yo'q. Boshqasining pensiyasi o'rtacha, lekin og'ir kasalligi bor. Shu sababli faqat og'zaki gap bilan qaror qabul qilmaslik kerak. Endi eng muhim joyga keldik. Qoidalarda har doim istisnolar va nozik jihatlar bo'ladi. Birinchi nozik masala ro'yxatdan o'tgan manzil va haqiqiy yashash joyi. Agar pensioner bir joyda ro'yxatda turib, boshqa joyda yashasa, yordam olishda savollar tug'ilishi mumkin. Masalan, ona qizi bilan ro'yxatda, lekin aslida qishloqdagi uyda yolg'iz yashaydi. Ba'zida esa u qizining oilasi bilan birga ko'rinadi. Bunday vaziyatda ijtimoiy yordam hisoblanayotganda qizining daromadi ham hisobga olinishi ehtimoli bor. Shuning uchun manzil masalasini oldindan aniqlashtirish zarur. Ikkinchi nozik masala bank kartasi va pul tushumlari. Ayrim pensionerlarning kartasiga farzandlari vaqtincha pul o'tkazadi. Masalan, o'g'li qurilish materiallari uchun 5 million so'm yuboradi. Ona esa uni ustaga beradi. Ba'zida bu pul daromad sifatida ko'rinishi mumkin. Albatta, har bir tizim buni bir xil baholamaydi. Lekin tushuntirish kerak bo'lsa, pul nima uchun kelganini isbotlovchi ma'lumotlar foydali bo'ladi. Shuning uchun katta pul tushumlari bo'lsa, ularning maqsadini yodda saqlang. Kerak bo'lsa yozma tushuntirish tayyorlang. Uchinchi nozik masala mulk. Pensionerning nomida eski uy yoki ishlamaydigan avtomobil bo'lishi mumkin. Amalda bu mulk daromad keltirmaydi. Lekin ayrim baholashlarda mulk sifatida ko'rinadi. Masalan, 70 yoshli otaxon nomida 30 yillik eski mashina bor. U yurmaydi, garajda turadi. Biroq hujjatda avtomobil borligi ko'rsatiladi. Bunday holatda mashinaning ishlamasligi, sotish imkoniyati yo'qligi yoki real qiqta pastligini tushuntirish kerak bo'lishi mumkin. To'rtinchi nozik masala nogironlik hujjatlari. Ba'zi odamlar sog'lig'i yomon bo'lsa ham nogironlik guruhi rasmiylashtirilmagan bo'ladi. Davlat organi esa faqat og'zaki shikoyatga emas, rasmiy tibbiy xulosaga qaraydi. Agar pensioner yurishga qiynalsa, doimiy parvarishga muhtoj bo'lsa, ko'rish yoki eshitish qobiliyati jiddiy pasaygan bo'lsa, shifokor orqali rasmiy tekshiruvlardan o'tish kerak. Aks holda tizim bu ehtiyojni ko'rmaydi. 5-masala muddatlar. Ayrim yordamlar bir martalik, ayrimlari ma'lum muddatga. Ayrimlari esa holat o'zgarmaguncha amal qilishi mumkin. Masalan, moddiy yordam bir marta berilishi, uyda ijtimoiy xizmat esa muntazam ko'rsatilishi mumkin. Agar ariza rad etilsa, bu abadiy rad etildi degani emas. Holat o'zgarsa, pensiya kamaymasa, ham xarajat oshsa, sog'liq yomonlashsa, oila tarkibi o'zgarsa, qayta murojaat qilish mumkin. 6-masala farzandlar mas'uliyati. Ba'zi idoralarda farzandlari bor ekan. Yordam shart emas degan yondashuv uchrashi mumkin. Lekin hayotda farzand bo'lishi har doim real yordam bor degani emas. Farzand ishsiz bo'lishi, boshqa shaharda yashashi, o'zi ham qarzda bo'lishi yoki ota-onaga muntazam yordam bera olmasligi mumkin. Buni hissiyot bilan emas, hujjat va dalil bilan tushuntirish kerak. Masalan, farzandning ishsizlik holati, boshqa manzilda yashashi, o'z oilasida ko'p farzandi borligi kabi ma'lumotlar ahamiyatli bo'lishi mumkin.
Yettinchi masala arizani og'zaki emas, yozma berish. Men doimo aytaman, og'zaki so'rov bilan cheklanib qolmang. Borib so'radim. Bo'lmas ekan degan gap huquqiy natija bermaydi. Yozma ariza topshirilsa, unga javob berilishi kerak. Javobda rad etish sababi ko'rsatiladi. Ana shundan keyin xatoni ko'rish, hujjat yetishmaganini bilish yoki yuqori tashkilotga murojaat qilish mumkin. Endi men sizga aniq qadamlarni aytaman. Birinchi qadam, pensionerning hozirgi holatini qog'ozga yozib chiqing. Pensiya miqdori qancha? Boshqa daromad bormi? Uyda nechta odam yashaydi? Kim ro'yxatda turadi? Har oy dori-darmonga qancha ketadi? Kommunal to'lovlar o'rtacha qancha? Qarzlar bormi? Parvarishga ehtiyoj bormi? Bu oddiy ro'yxat keyin ariza yozishda juda kerak bo'ladi. Ikkinchi qadam, hujjatlarni yig'ing. Odatda pasport yoki ID karta. Pensiya guvohnomasi yoki pensiya olishni tasdiqlovchi ma'lumot, bank karta rekvizitlari, yashash joyi bo'yicha ma'lumot, oila tarkibi, tibbiy xulosalar, nogironlik haqida hujjat, dori-darmon retseptlari. Kommunal to'lov kvitansiyalari. Agar yolg'iz yashasa, mahalla dalolatnomasi kerak bo'lishi mumkin. Har bir hududda talab biroz farq qilishi mumkin, lekin asosiy ma'no bitta: ehtiyojni isbotlash kerak. Uchinchi qadam, mahallaga yoki ijtimoiy himoya bo'limiga murojaat qiling. Men avvalo mahalladan boshlashni maslahat beraman. Chunki ular yashash sharoitini ko'rishi, dalolatnoma tuzishi, oilaviy holat bo'yicha ma'lumot berishi mumkin. Lekin faqat mahalla bilan cheklanib qolmang. Agar masala pensiya hisob-kitobi bilan bog'liq bo'lsa, pensiya jamg'armasiga murojaat qilish kerak. Agar nogironlik, parvarish, reabilitatsiya yoki ijtimoiy xizmat haqida bo'lsa, ijtimoiy himoya organlariga murojaat qilish kerak. Agar tibbiy imtiyoz kerak bo'lsa, poliklinika va shifokor xulosasi muhim. To'rtinchi qadam, arizani aniq yozing. Arizada yordam bering deb umumiy yozishdan ko'ra, holatni tushunarli bayon qiling. Masalan, men falon yoshdaman, oyiga falon miqdorda pensiya olaman, yolg'iz yashayman. Har oy dori-darmonga taxminan falon sarflayman. Kommunal to'lovlarim falon so'mni tashkil qiladi. Sog'lig'im sababli qo'shimcha ijtimoiy yordam yoki tegishli yordam turini ko'rib chiqishingizni so'rayman. Shunda arizani ko'rayotgan xodim vaziyatni tezroq tushunadi. 5-qadam, ariza nusxasini va qabul qilinganini tasdiqlovchi belgini saqlang. Agar elektron murojaat qilsangiz, murojaat raqamini yozib oling. Agar idoraga borib topshirsangiz, 2-nusxaga qabul qilingan sana va imzo qo'ydiring. Bu keyin bizga murojaat qilmagansiz degan muammoning oldini oladi. 6-qadam, javobni kuting, lekin nazoratni qo'ldan bermang. Belgilangan muddat ichida javob kelmasa, qayta so'rang. Javob rad bo'lsa, rad etish sababini diqqat bilan o'qing. Ko'pincha rad etishning sababi odamning umuman huquqi yo'qligi emas, balki hujjat yetishmasligi. Ma'lumot mos kelmasligi yoki daromad noto'g'ri baholangan bo'lishi mumkin. Agar sabab tushunarsiz bo'lsa, yozma izoh so'rang. 7-qadam, xatolarni tuzating. Agar oila tarkibi noto'g'ri ko'rsatilgan bo'lsa, manzil ma'lumotini yangilang. Agar nogironlik rasmiylashtirilmagan bo'lsa, shifokor ko'rigidan o'ting. Agar tibbiy xarajatlar hisobga olinmagan bo'lsa, retsept, chek va xulosalarni qo'shing. Agar yolg'iz yashash holati ko'rinmagan bo'lsa, mahalla dalolatnomasini ilova qiling. Ya'ni rad javobini oxirgi nuqta emas, tuzatish uchun signal deb qabul qiling. 8-qadam, farzandlar ham faol bo'lsin. Ko'p pensionerlar bolalarimni bezovta qilmayman deb yuradi. Lekin bu masalada farzandlar yordam bermasa, keksa odamning o'zi idora yurishi qiyin. Farzand yoki ishonchli qarindosh hujjatlarni tartibga solishi, ariza yozishda yordam berishi, elektron xizmatlardan foydalanishi va javoblarni tekshirishi kerak. Bu shunchaki qulaylik emas, ko'pincha real natijaga olib keladigan omil. 9-qadam, barcha xarajatlarni taxminan bo'lsa ham yozib boring. Bir oy davomida dori, oziq-ovqat, kommunal to'lov, transport, tibbiy ko'rik xarajatlarini yozib chiqsangiz, haqiqiy ehtiyoj aniq ko'rinadi. Masalan, pensiya 1 million 500 ming so'm bo'lsa, dori 400 ming, kommunal 2-500 ming, oziq-ovqat 900 ming bo'lsa, odamning qo'lida deyarli hech narsa qolmaydi. Buni raqam bilan ko'rsatish og'zaki shikoyatdan kuchliroq. 10-qadam, qonuniy yo'l bilan talab qiling. Hech kimga pul berib ish bitirishga urinmang. Tanishingiz bo'lsa, yordam chiqadi degan gaplarga ishonmang. Davlat yordami ehtiyoj, hujjat va belgilangan tartib asosida ko'rilishi kerak. Agar sizdan noqonuniy talab bo'lsa, buni yuqori tashkilotlarga yoki ishonch telefonlariga ma'lum qilish mumkin. Yana bir amaliy maslahat,
pensionerning telefon raqami. Bank kartasi va hujjatlari tartibda bo'lsin. Ba'zan xabarlar SMS orqali keladi. Bank kartasi muddat tugagan bo'ladi yoki telefon raqami boshqa odam nomida bo'ladi. Natijada odam yordam tayinlanganini ham vaqtida bilmay qolishi mumkin. Shuning uchun karta muddati, telefon raqami, pasport ma'lumotlari va yashash manzili yangilanganini tekshirib qo'ying. Bugungi mavzuning eng muhim xulosasi shuki, pensionerlar uchun davlat yordami bor, lekin uni olishda ma'lumot, hujjat va o'z vaqtida murojaat qilish hal qiluvchi rol o'ynaydi. Yangi tartiblar ayrim jarayonlarni yengillashtirishi mumkin, lekin bazadagi xato, noto'g'ri manzil, yetishmayotgan tibbiy hujjat yoki og'zaki murojaat sababli odam o'ziga tegishli yordamdan chetda qolishi ham mumkin. Shuning uchun men har bir pensionerga va ularning farzandlariga bu gunoh holatni tekshirishni, hujjatlarni tartibga keltirishni va kerak bo'lsa yozma murojaat qilishni tavsiya qilaman. Agar siz yoki yaqinlaringiz shunday yordam olishga harakat qilgan bo'lsangiz, izohlarda albatta yozing. Qaysi hududdansiz? Qanday muammoga duch keldingiz? Sizga yordam berishdimi yoki rad javobi oldingizmi? Sizning tajribangiz boshqa pensionerlar uchun juda foydali bo'lishi mumkin. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va bu videoni ota-onangizga, bu bobolaringizga yoki pensiya yoshidagi tanishlaringizga yuboring. Chunki bitta to'g'ri ma'lumot kimningdir oyma-oy qiynalib yashashini yengillashtirishi mumkin.